hamma hammaga assalomu alaykum azizlar kanalimga ge, xush kelibsiz bugun dushanba va keling birgalikda ingliz tilini o'rganishni davom ettiramiz va bugungi darsimiz yigirma oltinchi dars mavzuyimiz esa telling the time ya'ni vaqtni ingliz tilida aytishni o'rganamiz <laughs> ko'chada ketayotganingizda kimdir sizdan now? deb so'rab qolishsa nima deb javob bergan bo'lardingiz keling men sizga bularni o'rgataman va qiynalmasdan ularga to'ppa to'g'ri javob berasiz demak azizlar ingliz tilida vaqtni aytishni o'rganayotganimizda yodlab olishimiz bilib olishimiz kerak bo'lgan bir qancha so'zlar bor ekan ularni lug'atingizga yozib yodlab oling va wa bundan keyin vaqtni aytishda hech qanday muammoyingiz bo'lmaydi demak umuman olganda biz soat mana shuncha bo'ldi demoqchi bo'lsak avvalambor it olmoshini ishlatishimiz kerak va albatta u bilan birgalikda to tubining is shaklini masalan what time is it now soat nechi bo'ldi it is one o'clock ya'ni gapimizni it is its deb boshlar ekanmiz va o'clock bu soat degani soatlar yaxlit bo'lganda ya'ni bir ikki besh to'qqiz shunday holatlarda biz mana shu o'clock so'zini qo'shib gapirishimiz mumkin qo'shmasak ham hech qanday xato bo'lmaydi ya'ni masalan deylik soat 8 bo'ldi demoqchi bo'lsak it is 8 o'clock deyishimiz mumkin it's 8 desak ham to'ppa to'g'ri bo'ladi bundan tashqari yana past o'tdi va two qoldi so'zlarini ham yodlab oling azizlar va yana ikkita muhim so'zimiz bor ya'ni a quarter ya'ni quarter o'zi bilasiz chorak degani ya'ni mana shu o'n besh daqiqa o'tganda yoki o'n besh daqiqa qolganda aynan mana shu quarter so'zini biz ishlatamiz keling men misol tariqasida bir gap aytay ya'ni bir vaqtni sizga aytay uh, o'n beshta kam to'qqiz its quarter to nine. ya'ni boya yodladik a e? two qoldi degani ya'ni bu yerda o'n besh daqiqa qoldi to'qqizga deb aytilyapti it is its quarter to nine. to'qqizga o'n 15 daqiqa qoldi 15 besh ekan to'qqiz yoki keling o'tti so'zi bilan ishlatib ko'ramiz masalan deylik ikkidan o'n besh daqiqa o'tdi its quarter past to ikkidan o'n besh daqiqa o'tdi va azizlar yana bizda half ya'ni yarim degan so'zimiz ham bor bu so'zni ham xuddi shunday holatda ishlatishimiz mumkin ya'ni shu tariqa ishlatishimiz mumkin misol uchun Uh, olti yarim bo'ldi it is half past six it is half past six olti yarim bo'ldi lekin mana shu yerda diqqat qiling 15 daqiqa qolganda biz takam qilib tni ham ishlatayotgan edik lekin masalan deylik soat olti bo'lgan bo'lsa siz yarim takam 7 deb <laughs> ingliz tilida de ayta olmaysiz. ya'ni ts pastto seven deb aytish xato bo'ladi azizlar biz doim mana shu kattaroq bo'lgan daqiqalarni aytayotganimizda biz pastni ishlatishimiz lozim bo'ladi okay masalan 25 beshta kam deyishingiz mumkin lekin yarim yarimta kam deb aytish noto'g'ri Okay? That's why use them correctly. Shuning uchun ularni to'g'ri qo'llang demak biz siz bilan 5 ta so'zni yodlab oldik two qoldi past o'tdi quarter chorak 15 beshta kam half yarim 30 daqiqa, ya'ni nazarda tutilyapti va o'clock, ok ya'ni soat va azizlar ko'pincha mana bu hour so'zi bilan o'clock so'zini o'quvchilar adashtirishadi ya'ni masalan deylik soat 3 bo'ldi demoqchi bo'lsa, it is 3 hour deb aytiladi. lekin azizlar bu xato bunday qilmaymiz chunki hour bu 60 daqiqa degani ya'ni 1 yani soat nazarda tutilyapti shuning uchun siz it is 3 hour emas it is o'clock. deb gapiring okay keling endi vaqtlarni aytishni mashq qilamiz men 5 beshgacha sanagunimcha siz mana bu vaqtni ayting 1 2 3 4 5 It's quarter past 7. mana bunisichi 1 2 3 Four, five, It's eight o'clock. Hush Man One, two, three, tor, bish It is quarter to eleven years. Great job, well done. azizlar mana shu usul biroz qiyinlik qiladi ko'pchilik o'quvchilarga va ular mana shuni eslab qolishda biroz qiynalishadi agar siz ham mana shunday qiyinchiliklarga duch kelayotgan bo'lsangiz bularni yodlab o'tirishingiz shart emas chunki biz vaqtni yana ham osonroq usulda aytishimiz mumkin qanday qilib deysizmi faqatgina ko'rib turgan raqamlarimizni aytgan holda tabiiyki ya'ni masalan deylik mana bu vaqtga e'tibor qiling raqamlarni ko'ryapmiz to'g'rimi mana shu raqamlarni aytsak bo'ldi 12:30. mana bunisiga qarang 2:15. 8:45. chorak va yarim deb aytishni o'rganib oldik xo'sh qolgan daqiqalarni qanday qilib aytish mumkin bu yerda ham juda ham oson ya'ni siz o'sha daqiqani aytib qoldi yoki o'tdi deb keyin soatni aytsangiz bo'ldi rus tiliga o'xshab bu unchalik qiyin emas ya'ni ingliz tilida vaqtni aytish rus tilida vaqtni aytishga nisbatan osonroq tasavvur qiling o'n birdan yigirma daqiqa o'tdi albatta siz bunda ham ko'rib turgan raqamlaringizni aytgan holda osongina vaqtni aytib qutulib qo'yishingiz mumkin ya'ni deb aytishingiz mumkin lekin o'zingizga vaqt kerak bo'lganda sizga it's 20 minutes minu deyishsa nimani tushunasiz yigirmata kam o'n bir deyaptimi yoki 11 dan 20 daqiqa o'tdi deyaptimi ha albatta 11 dan 20 daqiqa o'tdi deyapti chunki biz mana bu past va to so'zlarini yodlab oldik tu qoldi past o'tdi mana bu raqamlar esa sizga vazifa keling 5 beshgacha sanagunimcha siz bu vaqtni menga aytasiz Izohlarda yozamiz tayyormisiz mana bu soatni menga ayting. What time is it now? 1 2 Three, four, five. It is ten past six. Yaki, ten minutes past six. Yaki, it is six ten. Mada One, two, uc, four, bish. It is twenty-five past nine. It is nine twenty-five. Vahar One, two, three, four. 5 It is five minutes to eleven. It is five to eleven. It is ten fifty-five. Oylayman ki, anayında vaxtını ayçıkan da ham, sizden sonra ham, hech qanday muammo bo'lmaydi qiynalmasdan vaqtni aniq aytib berasiz azizlar lekin undan tashqari bir qancha mana shu kun vaqtlari bilan bog'liq so'zlar ham bor keling ularni ham lug'atimizga qo'shib olamiz va ingliz tili lug'atimizni boyitib olamiz azizlar demak kun vaqtlari don don early morning Late morning, noon, early afternoon, afternoon, late afternoon, dusk, early evening, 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 late evening, midnight, night, and that's it. Guys, thank you very much. for watching this video mana shu videoni oxirgacha tomosha qilganingiz uchun hammangizga katta rahmat agar video yoqqan bo'lsa like tugmasini bosish esingizdan chiqmasin va albatta hali ham kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz subscribe tugmasini bosib qo'ying azizlar ko'rishguncha omon bo'ling o'zingizni ehtiyot qiling